Reklama qilamiz. Ha, keling. Assalomu alaykum, kenayi. Va alaykum assalom. Bugun qattalar? Voy, buvis uydalar? Qoching, Jon Baydenning qizi. Voy, ona xotin. Voy, ke bolam. Assalomu alaykum, buvijon. Va alaykum assalom, bolam. Yaxshi keldingmi? Oying qani? Oyim kelmadilar. Yaxshi qipti, o'tirsin uyda qizim. Nima olib kelding? Bu sizlarga bombi olib keldi. Yo'g'i, bombi nima? Bu mazali pechenya. Aa. Buvijon, men buni sifatdan oldim. Jiyanlarimga. Buni sutga solib yesa bormi? Bunda A vitamini, B vitamini, C vitamini bor buvijon. Olizoting. Buni nya-nya-nya chaqaloqlarga bo'tqa qilib yegizsa bo'ladi. Buni maydalab ezib. Bo'ldi. Jonga tegdingmi? Men ketsa qovurib ye. Men gapga kech qolaman. Master ham kutib qoldi. Buvijon? Ha. Buni bilmaysizmi? Nimani pulini? Reklamani. Voy qizmas bu balo. Qarzga yozib qo'y, topardi olasan. Hayoting qursin.